Kimga ratan stol stullarni egasini o'zidan birinchi qo'ldan olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, mana murojaat qilaverasizlar, akam arzon narxlarda qilib beradilar. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, YouTube kuzatuvchilari, Zuhriddin Turg'unov, Vodiy Media, Vodiy savdosi kanali obunachilari. Hamma-hammaga yaxshi kayfiyat. Hozir biz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Dehqonobod qishlog'iga kelganmiz. Jahongir akamizni stol stullarini reklama qilish uchun kelganmiz. Assalomu alaykum aka. Omonmisiz? Sog'liqlar yaxshimi? Tuzumisiz? Ratan stol stullarning turlari bor ekan, baquvvatlaridan akam o'zlari tayyorlaydi. Avval temir stol stullarni ham qilishardi, ularni ham reklama qilganmiz. Juda ham ko'pchilik ko'rgan va ko'pchilik xarid qilib olgan. Akamiz endi ratan stol stullar tayyorlayapmiz. Mana shularni bitta xalqimizga narxini tanishtirib o'taylik deganliklari uchun xonadonlarga keldik. Aka, narxlarni bitta aytib o'tasiz. Assalomu alaykum. Ratan stol stullarimiz 6 talik seriya variantlari 2,5 million so'mdan vodiy bo'ylab Samarqandgacha dastlabkasi ichida. Issiqqa, sovuqqa chidamli, hamma sharoitga qulay. Oynaklari. Oynaklari yodli oynakdan bo'lgan, mana gitar tashlab ko'ramiz. Ularga hammasiga garantiya beramiz. Sinmaydi. Sinmaydi. Mana o'zim 90 kiloni mana ustiga chiqib sahrab ham beraman, ko'taradi. Ishonmasalar mana oynak ustiga chiqib, bemalol chiqib ko'rilaveradi. Mumkin. Ko'tariladi. Ko'taradi bemalol. Xo'p, bunimizning narxi? Buni 2,5 million so'mdan. 2,5 million so'mdan bo'lyapti. Samarqandgacha. Samarqandgacha dastlabkasi ichida. Ichida narx o'zgarmaydi. O'zgarmaydi. Bo'ldi. Ranglari farqi yo'q. Ranglari farqi yo'q. 4 xil rangimiz bor. Xohlagan razmerda. Seri, seri, maloshni, maloshni, korishniy, maloshni. O, narigi nima rang deyiladi u? Sal shokolad rangdan sal boshqacharoq rang. Aha. Bunaqasi ham bor. Bo'ldi. Bunimiz 4talik. 4talik. Xo'p. 2 million so'mdan bu ham xuddi shu vodiy bo'ylab Samarqandgacha dastlabkamiz ichida. Aha. Baquvvatligi, hamma narsasi bir xil, a? Bir xil, hamma narsasi bir xil seriya ishlatilgan. Bo'ldi. Xohlagan rangda qilib beramiz. 4 xil rangidan. Zakaz qilishaveradi. Bunimiz 8 talik. 8 talik. Jigarrang svetda. Bu ham xuddi shunaqa 3,5 million so'mdan. Samarqand bo'ylab. Samarqandgacha dastlabkasi ichida. Bo'ldi. Bunimiz ham 6 talik ekan, bunimiz 8 talik. Faqat hozir ratan stol stullar ishlayapsizmi yoki temir stol stullar ham bormi? Stullar ham ishlayapmiz, hammasini ishlayapmiz. Ularni ham mana bu videoni oxirida hozir rasmlarni bir qator o'tkazdiramiz. Akamning telefon raqamlari ekranda bo'ladi, murojaat qilaverasizlar. Hamma ratan stol stullari eng baquvvatlari, boya aytilganidek suvga unaqaga chidamli. Issiqqa chidamli. Issiqda qolib ketadigan bo'lganda ham mabodo holatini yo'qotmaydi, rangini o'zgartiradi. Ha, mana kuyib, bunaqa bo'lib yirtilib ketadigan bo'lmaydi. Garantiyasi bor. Bo'ldi. Demak, endi yana bitta savol aka, unaqadan u yog'iga, misol uchun Qoraqalpog'istondan, Xorazmdan yo Surxondaryolardan so'raydigan bo'lsa, dastlab bo'laveradi, prosta ozgincha narx qo'shiladi. Ozgina qo'shiladimi, kelishamiz. Kelishilgan holatda narx qo'shiladi. Bo'ldi. Demak, kimga ratan stol stullarni egasini o'zidan birinchi qo'ldan olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, mana murojaat qilaverasizlar, akam arzon narxlarda qilib beradilar. Samarqandgacha dastlabki xizmati bepul. Qirg'izistondan so'rashligi mumkin. Bizning obunachilarimiz ko'p Qirg'izistonda bor, Tojikistonda bor. Ularga nima qilamiz? Ularga ham o'tkazamiz, shu narxda o'tkazamiz. Bo'ldi. Ekrandagi raqamlarga murojaat qilinglar.